ushbu videoda men klaster chegaradan tashqari bo'lgan qiymat va eng yuqori qiymatlar kabi taqsimotlardagi turli xususiyatlarni ko'rib chiqish uchun ba'zi misollarni keltirmoqchiman masalan bu bizda birinchi misol quyidagilarning qaysi biri taqsimotning aniq tavsifi bo'la oladi tegishli bo'lgan barchasini belgilang taqsimotda chegaradan tashqari qiymat bor demak chegaradan tashqardagi nuqta bu boshqa ma'lumot nuqtalari joylashgan joydan ancha uzoqda joylashgan ma'lumot nuqtasi hisoblanadi chizmada bizda noldan oltigacha juda ko'p ma'lumot nuqtalari mavjud ya'ni ko'rib turibsizki noldan oltigacha juda ko'p ma'lumot nuqtalari bor va ular har bir olma uchun saqlash vaqtini ifodalaydi ya'ni har bir olma uchun saqlash vaqtini ifodalaydi masalan bu yerda yettita olma borligini ko'ryapmiz masalan ushbu demak birinchi ustunda yettita olma borligini ko'ryapmiz va ularning yaroqlilik muddati nol kun shuning uchun ular yomonlashmoqda yoki deylik bizda sakkizta olmaning yaroqlilik muddati bir kun ekan va hokazo va bu yerda o'n kun davomida yaxshi saqlanadigan bitta olma mavjud ya'ni ushbu bitta olma mavjud bu biz demak biz ko'rgan ma'lumotlardan chetga chiqadi ya'ni bu yerda bu bizdagi chegaradan tashqari qiymat hisoblanadi chunki uning yaroqlilik muddati boshqalarnikiga qaraganda ancha katta demak aytishimiz mumkinki bizda faqat bitta ma'lumot nuqtasi o'ng tomonda alohida joylashdi demak bizda ushbu berilgan birinchi variant to'g'ri ekan demak bu bizda de to'g'ri ekan ana endi ikkinchi variantni o'qisak taqsimotda olti kundan ya'ni taqsimotda to'rt kundan olti kungacha bo'lgan klasterga ega ana endi va biz albatta to'rt kundan olti kungacha bo'lgan klasterni ko'rishimiz kerak klaster bu ma'lumotlar guruhi hisoblanadi ya'ni to'rt kundan olti kungacha va bizda to'rtdan oltigacha ma'lumotlar guruhi borligini ko'rishimiz mumkin shuning uchun biz, biz buni ham to'g'ri deb hisoblaymiz ya'ni bizdagi ikkinchi variant ham to'g'ri ekan va bizdagi navbatdagi misol ana endi bizdagi ikkinchi misol bu yerda demak bu bizning ikkinchi misolimiz demak buni o'qisak quyidagilarning qaysi biri taqsimotning aniq tavsifi bo'la oladi tegishli bo'lgan barchasini belgilang demak bizda birinchi variantda taqsimotda chegaradan tashqari qiymat bor deb yozilgan va chizmadan ko'rinib turibdiki ma'lumotlarning katta qismidan ancha yuqori yoki pastda joylashgan ma'lumot nuqtalari yo'q ya'ni bu yerda chegaradan tashqari bo'lgan qiymat yo'q ya'ni ma'lumotlar birlashtirilgan holatda bizga berilgan demak biz buni inkor etamiz ana endi ikkinchi variantga qarasak bizda taqsimot yigirma ikki gradusda eng yuqori qiymatga ega bo'ladi deyilgan grafikdan ko'rinib turibdiki iyul oyining ko'p kunida harorat yigirma ikki daraja selsiy bo'yicha yuqori bo'lgan ya'ni ushbu yigirma ikki daraja shuning uchun bu eng yuqori nuqta hisoblanadi demak biz buni to'g'ri deb aytishimiz mumkin ana endi bizda navbatdagi misol demak bizda navbatdagi misol quyidagicha demak tegishli bo'lgan barchasini belgilang va bizda birinchi variant taqsimotda chegaradan tashqari bo'lgan qiymat mavjud ko'rishimiz mumkin demak bu yerda noldan o'ttiz to'qqiztagacha mehmon mavjud bo'lgan kunlar yo'q ya'ni bu yerda bizda nima berilgan bu yerda bizda kunlar berilgan va bu yerda mehmonlar soni ya'ni sendvich do'konida kuni bo'yi mehmonlar soni berilgan ana endi ko'rishimiz mumkin bizda noldan ushbu noldan o'ttiz to'qqiztagacha mehmonlar mavjud bo'lgan kun yo'q nolga teng taxminan sakkiz to'qqiz kun davomida ushbu qirqtadan ellik to'qqiztagacha bo'lgan mehmon tashrif buyurganini ko'rishimiz mumkin va hokazo lekin bu yerda hech qanday chegaradan tashqari bo'lgan qiymat ya'ni kun bo'lmaganga o'xshaydi masalan uning besh yuzga yaqin mehmoni bo'lgan bir kun ham yo'q demak taxminan shu yerlarda keyingi variantga kelsak ya'ni bizda keyingi variant taqsimot noldan o'ttiz to'qqizgacha mehmonlar klasteri bor ya'ni bu yerda taqsimotda noldan o'ttiz to'qqiztagacha bo'lgan klaster mavjud deb aytmoqda de. bu yerda noldan o'ttiz to'qqiztagacha bo'lgan mehmon bor bo'lgan ya'ni noldan o'ttiz to'qqiztagacha bo'lgan mehmon bor bo'lgan kunning o'zi yo'q demak bu yerda klaster mavjud emas ekan qirqdan ya'ni ushbu qirqdan bir yuz to'qson to'qqizgacha mehmonlarga ega bo'lgan kunlar orasida klaster mavjud deya olamiz lekin bu yerda noldan o'ttiz to'qqiztagacha bo'lgan demak kunlar orasida ya'ni mehmonlar soni orasida bizda bir kun ham mavjud emas va bizda javob demak to'g'ri javob yo'q ekan bizda ushbu demak uchinchi variant bizda to'g'ri javob ekan va biz endi keyingi masalaga o'tsak ham bo'ladi va bu bizda so'nggi demak misol hisoblanadi demak tegishli bo'lgan barchasini belgilang birinchi variantda taqsimot o'n ikki o'n uch ball oralig'ida eng yuqori qiymatga erishadi ekan ya'ni bizda talabalarning test ballari mavjud bu yerda talabalar soni ifodalangan va bu yerda yigirma ballik tizimda ballar berilgan shunday qilib bizda yigirma ballik shkala bo'yicha noldan demak nol va bir ko'rib turibsiz nol va bir ball o'rtasida bo'lgan bitta talaba mavjud bu yerda bitta talaba mavjud edi va bu yerda ko'rishimiz mumkin ikkidan yettigacha balni qo'lga kiritgan bir dona ham o'quvchi ya'ni talaba yo'q va hokazo demak birinchi variantda bizda nima deyilgan taqsimot o'n ikki o'n uch ball oralig'ida eng yuqori qiymatga erishadi ya'ni bizda bu yerda o'n ikki va o'n uch bal oralig'ida endi o'n ikki o'n uch ball bo'lgan o'quvchilar soni demak bu yerda biz demak e'tibor bersak bu yerda besh dona ekan lekin bu eng yuqori qiymat emas bu yerda o'quvchilarning eng ko'p qismi ko'rib turibsizki o'n olti o'n yetti ball to'plaganlar va bu eng yuqori nuqta hisoblanadi ikkinchi variantga kelsak taqsimotda chegaradan tashqari qiymat mavjud demak xo'sh javobimiz ha chunki bu yerda aksariyat talabalar demak ko'rib turibsizki sakkiz balldan 19 to'qqiz balgacha to'plashdi va bu yerda 0 baldan 1 ballgacha to'plagan 1 dona talaba mavjud shuning uchun bu yerda alohida ajralib qolgan qiymat mavjud demak biza taqsimotda chegaradan tashqari bo'lgan qiymat bor ekan